Hech qayerga chiqmaysan. E, bo'ldi endi. Uni sotib, нормальный kiyim bor. Ahvolingni qara. Uyaladi sendan odam. E, agar mana shu yerdan chiqsang, qaytib kelma. Kelmayman ham. Qutulding. Manga xo'jayin bassan. O'g'lim, manga qara, oradan 3 oy o'tdi. Yaqinda ko'payishasizlar. Bitta matohda deb oilangdan voz kechib yubormagin. Ko'rdingiz, oilamizni o'ylamasdan, qornidagi bolasini ham o'ylamasdan ketib yubordi-yu. Menga bunaqa xotinni keragi yo'q. Keragi yo'q dema manga. Borib kelinimni olib kelgin. Nabiram birovlarni qo'lida yurishini xohlamayman. Oyi, lekin Lekin pekiningni yig'ishtir. Bor qarachi, kimdir keldi shekilli. Hozir. Ulug'bek, keling. O'cha yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Opam bergandilar. O'zi kelmas ekanmi? Yo'q, shuni berib kel degandilar. Nima bu? Ochsangiz ko'rasiz. Pocha, man kechib Kirsangiz bo'lardi. Bo'ldi, man shoshayotgandim, pocha. Sen menga orzuyimdek narsalar ravo ko'rmadingmi? Men ham senga boling ravo ko'rmayman. Ol o'ligini. Bola, Olovsiz yonganlarni ko'rdim men. Xullas, shunaqa bo'ldi aka. Do'stim, xafa bo'lmang, hali bu ishni qilganlar jazosini oladi, hali ko'rasiz. Dadasi, rahmat sizga, mazza qilib aylandik o'zi. Yordam qilib keting, bitta nonga yordam qiling, hech kimim yo'q. Yor mayli ketsa Dadasi, ketar, ketdingmi? hijroniga Dadasi. ko'nma kerak.